Men uchun boylik bu sog'lik, tinchlik. Uchinchisi esa men uchun eng asosiy boylik bu meni ota-onam. Rahmat onasi. Olinglar katta katta. Maktabdan kech qolmanglar, qani. Mahliyo. Mahliyo. Dada, men ketdim maktabga. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Alloh akbar. Yaxshi borib kelinglar. Xayr dada, xayr. Yaxshi o'qinglar. Xayr. Bugun shuni egasiga bersam pul olaman, xotin. Mayli, yaxshi boring otasi. Ha, rahmat. Bolalar, uyga vazifani kim bajardi? Xo'sh, Sivankulov, sen bajardingmi? Ustoz, haligi kecha mazam bo'lmagandi-da. U aldayapti, kecha PlayStation'ga borgan. Qani eshitamiz? Ajabo tush degan narsa qiziqda. O'lib qolganmishman tushda nogahon. O'lib qolganmishman tushda nogahon. Ko'ksimda. Mahliyo, yordam bermang. Ajabo tush degan. Yodlamabsan. O'tir ikki. Uzr, ustoz. Bugungi mavzuimiz Chingiz Aytmatovning Oq kema asari. O'qiganlar bormi? Qani Mahliyo? Ushbu asarda bolaning eng katta orzusi maktabga borish va ilm o'rganish bo'lgan. Bunda uning bobosi ham katta yordam beradi asar haqida. Ayrim odamlarga bo'sh vaqtlaringizda nima bilan shug'ullanasiz deb savol berishsa, kitob o'qiyman, kino ko'raman yoki biron bir boshqa mashg'ulotlarni aytish mumkin. Meni o'ylashim bo'yicha kitob o'qish uchun alohida vaqt ajratish kerak deb o'ylayman. Kitob o'qish birinchi o'rinda insonga insoniylik belgisi bo'lgan qalbni qaytarib beradi. Faqat birinchi o'rin uchun emas, eng muhimi shu olayotgan bilimlarimni oqlash uchun ham harakat qilganman. Agar g'alabani 100% oladigan bo'lsak, 99% ota-onam bilan ustozimniki bo'lgan. Bor yo'g'i mendan 1% harakat talab qilindi. Kelajakda meni faqat Mahliyo'roq va yosh kitobxon ko'rik tanlovi g'olibasi deb eslab qolishlarini xohlamayman. Meni kelajakda Mahliyo'roq deganda albatta meni ota-onamni eslashlarini xohlayman. Ta'til vaqtlarida hatto shunday vaziyatlar ham bo'ldi. Mol boqib kitob o'qishimga to'g'ri keldi. Ana shunda bir voqeani eslayman. Xuddi navbatdagi bazanga tayyorlanayotgandek meni shoshirdi. Mahliyo, uydamisan? Sekinroq, hozir ukamni uxlatdim. Ha, uxladimi? Mayli, molxonalarga qaramay ovqat qilaman. Oting hozir kelib qoladi.
Peşinden keyin atrofi taxtadan bilan omonat qilib o'ralgan qurilish hovlisiga chang-to'zon ko'tarib, zil mashinasi kirib keldi. Chekkadagi ko'chma vagoncha oldida ishillab to'xtadi. Ye, paxta dalada mol nima qilyapti? Kimniki bu mol? Siznikimi? Paxtaga kirib ketdi-yu. Hey. Chiqay. Hey. Ke. Chiq, chiq, jonlar, yura qol. Kimni moli bu? Ey qiz, senikimi? Senikimi bu? Senikimi bu? Ne qaramaysan? Qarasang bo'lmaydi, paxta dalaga kirib ketibdi. Haligi kitob o'qib, xayol bilan esimdan chiqib ketibdi, molga qarash. Kimni qizisan? Toshtemir akani. Ha, kitob o'qiyapsanmi? Ha, tanlovga tayyorlanayotgandim. Bu yaxshi. Faqat mollarga ham qarab qo'yginda. Nima kitob o'qiyapsan, qani? Nur borki soya bor. Nur borki soya bor. O'tkir Qoshimovniki. Yaxshi kitob. Malades, o'qi. Bir marta kechiraman, lekin paxta ketib qolmasin, tushundingmi? Bo'pti. Xo'p bo'ladi, rahmat. Yig'sini qora. Eng yaxshi odam bu men uchun mehribon odam deb o'ylayman, chunki dunyoda eng qimmat narsa mehr, ammo eng arzon narsa ham mehr deb bejizga aytishmagan. Bola bo'lganimizdan ham, kichkinaligimizdan ham qanaqadir ayb ish qilib qo'yamizmi, sho'xliklar qilib qo'yamizmi? Dadam bilan ayam bizaga aytadigan eng og'ir gapi ham baraka topkor degan so'z edi. Biz bundan boshqa og'irroq so'zni eshitishni hech ham tasavvur qila olmaymiz. Farzandga eng katta imkoniyat bu ota-onasini tushuna olishi deb bilaman. Hattoki shunday vaziyatlar bo'ldiki, respublika bosqichiga yo'l olganimda moddiy tomondan biroz qiyinchiliklar bo'lgan vaqtda O'zbekiston yoshlar ittifoqi, maktabimiz, tuman hokimiyati yordam berib Toshkentga jo'nab ketdim. Hattoki shunday vaziyatlar ham bo'lganki, kerakli kitoblarni topish uchun dadam o'zini ehtiyojlarini ham yig'ishtirib qo'yib, men uchun harakat qilgan damlari ham bo'lgan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi ishlayapsizmi? Keling. Mana bu kitoblar bormi sizda? Mana. Bor, ikkalasi ham bor. Rahmat. Mana marhamat. Narxi qancha ekan? Bunisi 14 ming, bunisi 23 ming, jami 37 ming bo'ladi. Kechirasiz. Faqat bittasiga yetar ekan. Ikkinchisini keyinroq olarman. Kimga olyapsiz? Ha, qizimga edi. Bo'lmasam ikkalasini ham olavering, boshqa safar berib ketarsiz. Mana olavering. Albatta kelib to'lab ketaman. Mayli, sog' bo'ling, bexijolat. Baraka toping, rahmat sizga. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Assalomu alaykum. Ha, yaxshiman, rahmat. Lekin biroz charchadim. Ovqating tayyor bo'lib qoldimi? Ha, hozir. Ha, bolalaring qayerda? Narigi xonada televizor ko'ryapti. Televizordan nima foyda? Undan ko'ra kitob o'qigani yaxshi emasmi? Ovqatingni suzaver. Men bir qaraychi. Xo'p, bo'ladi. O'g'lim, ovqatingni yeb bo'ldingmi? Ha, yeb bo'ldim. Mahliyo qizim, kosalarni ola qol. Xo'p, bo'ladi. Xo'sh, o'g'lim, bugun kun bo'yi televizor ko'rdinglarmi? Yo'q, kun bo'yi emas. Kitob ham o'qidik, dadajon. Ko'p kitob o'qidik. Ha, yaxshi. Onasi, hali sumkani olib kelgan. Xo'p. Mahliyo qizim. Ha, dada. Anchadan beri so'rayotgan kitoblaringni olib keldim. Yaxshi o'qi. Ukalaringga ham o'rnak bo'lsin bu. Ular ham o'qishni o'rgansin. Rahmat, dada.
Sizler ham opanglardan o'rnak olinglar. Xo'pmi? Amin. Xo'p, amin. Tanishxatlik xotirjamlikni bersin. Allohu akbar. Allohu akbar. Yo'llar, bu qadim yo'llar. Ular doim bizning muftunkor diyorimizning ko'hna manzillariga, muqaddas qadam joylariyu so'lim go'shalariga eltadi. Qir adalar va tepaliklarda viqor bilan o'sib turgan archalar. Inson qiyinchiliklarni yengib o'tishi uchun birinchi o'rinda kuchli iroda kerak deb o'ylayman. Chunki faqatgina kuchli iroda bilan inson sog'ligini yo'qotganda ham, yaqinlarini yo'qotganda ham, umuman hayotdagi barcha qiyin vaziyatlarda shu kuchli irodasi bo'lgan insongina ana shu vaziyatlarni yengib o'ta oladi. Hayotdan nolib yashaydigan insonlarga meni aytadigan bitta gapim bor. Qozoq adibi Abay noshukurlik nodonlikning birinchi belgisidir deb aytib o'tgan edi. Inson hayotda maqsad qo'ydimi, albatta unga erishish kerak va maqsad oldidagi oddiy sinovlarda yiqilib qolmasligi shart. Bolalarimiz ham albatta kitobni sevib qolish kerak, sevish kerak. Kitobdek sadoqatli do'st yo'q-ku. Inson xiyonat qilish mumkin, do'stingni ham sotish mumkin, lekin kitob sotmaydi. Mahliyo Oroqova, Samarqand viloyati. Spark avtomashinasi prezident sovrini.